Assalomu alaykum aziz o'quvchilar, mana bugun 14-chi darsimizni ikkinchi qismini boshlaymiz. Odatdagi yangi so'zlar bilan. Birinchi yangi so'zimiz chexachol. Chexachol bu metro. Tada, tada minmoq transportga nisbatan aytiladi. Minmoq yoki chiqmoq transportga. Keyingi so'zimiz parida. Parida tez. Derida, derida tushmoq transportdan, avtobus, taksi yoki metrodan. Sadang yok, sadang yok. Sadang bu Koreyadagi joyni nomi, yok esa bu vokzal yoki stansiya degani, ya'ni sadang stansiyasi. Aya, oya, hada, ya'ni bu grammatik qoida bu o'zbek tilidagi kerak yoki shart degan ma'noni bildiradi. Buni keyingi slaydlarda tushuntirib o'tamiz. Sadang dong. Sadang dong. Sadang dong bu joy nomi. Tongdemun undongjang. Tongdemun undongjang. Demak, Tongdemun degan Koreya Seul shahridagi bir bozori ham bor. Bu joy nomi. Undong degani sport yoki jismoniy tarbiya, jang esa joy degani. Demak, Tongdemun sport joyi, ya'ni stadioni. Keyingi so'zimiz Hoson. Hoson degani bu metroni yo'nalishi hisoblanadi. Koreyada juda ham metro, juda ham yo'nalishlari ko'p, 10 dan ortiq yo'nalishlari bor. O'zbekistonda esa endigina 3 ta yo'nalish bor. Yo'nalish ham o'ta ham muhim hisoblanadi. Qaysi yo'nalishda qaysi bekat, qaysi yo'nalishda qaysi stansiya deyish degan paytda ishlatiladi. Demak, grammatikani boshlaymiz aziz o'quvchilar. Verb aya, oya, hada. Demak, fe'lni o'zagiga qarab, yuqorida aytib o'tganimizdek, oldingi darslarda aytib o'tganmiz, aya, oya qo'shimchalari qachon qo'llanishini aytib o'tganmiz. Demak, bu aya, oya, hada, demak, bu fe'lni o'zagiga qo'shilib, biror narsa qilish shart yoki qilish kerak degan ma'noni bildiradi. Quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz. Onirin hakkyoye kaya hamnida. Bugun maktabga borishim shart yoki borishim kerak degan ma'noni bildiradi. Kada, kada yoki kamnida bo'ladigan bo'lsa, kayo bo'ladigan bo'lsa, bugun maktabga boraman degan. A kaya hamnida bo'ladigan bo'lsa, borishim shart yoki borishim kerak degan. Nanan chegri ilgoya hayo. Men kitobni o'qishim shart yoki o'qishim kerak. Urinin sadang yo'q esa, deryoya hayo. Biz sadang vokzalida yoki sadang stansiyasida tushishimiz kerak yoki tushishimiz shart. Bosil pevoya hamnika. Nimani o'qishimiz shart yoki nimani o'qishimiz kerak. Hangu gorul kungbu heya hamnida. Koreys tilini o'rganishingiz kerakmi? Hangu gorul kungbu heya hamnika. Koreys tilini o'rganishingiz kerakmi? Tushunarlar. Demak, aya, oya, hada degani, demak, kerak yoki shart degani ekan. Keyingi slaydimizda oso. Oso, ya'ni tez degani yoki tez degan ma'noni bildiradi. Quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz. Shigani obsnikka oso gapshida. Vaqt yo'qligi uchun unikkan o'tgan darsda aytib o'tganmiz. Vaqt yo'qligi uchun tezroq ketaylik yoki tezroq yuraylik degan. Oso tapshida. Tezda minaylik yoki tezda chiqaylik transportga nisbatan. Oso ilgiseyo, oso ilgiseyo. Tezroq o'qing. Degan ma'noni bildiradi. Oso degan demak tez degan. Keyingi slaydimizda shigani itta yoki shigani opta. Shigan degani vaqt degani, itta bor, opta yo'q. Demak, vaqt bor yoki vaqt yo'q degan ma'noni bildirar ekan ushbu so'zimiz. Bu so'z juda ham Koreyada bu gap juda ham ko'p ishlatiladi. Chunki Koreya iqtisodi rivojlangan, juda ham odamlar shoshib yuradi yoki juda ham ishlari ko'p, vaqt kam hisoblanadi. Shuning uchun shigan opsoyo yoki shigan isoyo deb juda ham ko'p aytiladi ushbu so'z. Esda saqlashinglarni maslahat beramiz. Kim son senim, onil shigani isiseyo. Ustoz kim, bugun vaqtingiz bormi? Isiseyo. Isiseyo degan demak hurmat ma'nosida. Demak, ustoz yoshi katta bo'lganligi uchun hurmat ma'nosida seyo qo'shimchasi qo'shilyapti. Ustoz kim, bugun vaqtingiz bormi? Onil shigani opsoyo. Bugun vaqt yo'q, ya'ni vaqtim yo'q deyapti. Shigani obsinikkan tekshiril tapshida. Vaqt yo'qligi uchun
taksini minaylik, ya'ni taksiga chiqaylik, taksida boraylik, deyapti. Tushunarli ushbu slaydimiz ham, aziz o'quvchilar. Keyingi slaydimizda Ottoke kalkayo deb yozilgan, lekin og'zaki nutqda koreyslarning o'zi Ottoke kakkayo la'nata unchalik talaffuz qilishmaydi, Ottoke kakkayo deb aytishadi. Demak, qanday boraylik, qanday borsak degan ma'noni bildiradi ushbu savol gapimiz. Ottoke kakkayo chiachorul tapshida. Qanday boramiz yoki qanday boraylik? Metroni minaylik yoki metroda boraylik, metroga chiqib boraylik degan ma'noni bildiryapti ushbu gapimiz. Ottoke kakkayo piga unika tekshiril tapshida. Qanday boraylik yoki qanday boramiz? Yomg'ir yog'ayotganligi sababli taksini minaylik, ya'ni taksiga chiqib taksida boraylik degan ekan. Aziz o'quvchilar, shuning bilan ushbu slaydimiz ham, ushbu darsimiz ham tamomlaymiz. 14-darsni tamomlaymiz. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, omon bo'ling.